Ideal Creative Studio. Maylida, kimgadir yoqsa, yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz. Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik. Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep. Kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqan, faqat yig'lamagin. Aybim nima deb, aybing onang seni chiroyli tuqqan. Menga bir tabassum hadya et, ey yor. Nur tomsin lablaring sohillaridan, o'zing ayt. Senday qiz yana qayda bor? Kipriklari uzun kokillaridan. Muhabbatingiz tarixini biz bilan yarating.